Mehmonlar, davra tomoshani maza o'tirganlar, katta-yu kichiklarimiz, sizlarga bir iltimosim bor. Keling, agar usuli bo'lsa, o'rnimizdan turib, birgina zo'r deb qarsoqlarni cholib, karnoylar, surnoylar bilan keling yo'lni kutamiz. Поехали! Erkinjon ukam, so'ngan yoring Maralaxonning yuzini yuz pardasi o'rtgan ekan. Shu yuz pardasini ko'tarib qo'ysangiz, siz ham arzimas. Qarsoq chalsangiz ham arziydi. Bravo! To'y kechamizning birinchi kompozitsiyasi yoshlar uchun vals. Qani do'stlar, blogerlar, davrani kengdan oching. Salomat bo'linglar, hammalaringizga ko'p-ko'p rahmat eshittiramiz. Avvalambor assalomu alaykum to'y tomoshamiz qatnashchilari. Katta-yu kichiklarimiz, hurmatli otaxonlar, otabeka singillarimiz, musofirda yurgan Turkmanistonlar, sizlar bilan davrada diydor ko'rishganlarimizga xursandmiz. Yig'ilishga kechamizning asosiy sababchilari ikkala yosh, kuyovbola ukamiz Erkinjonning buning umrlik saylagan malikasi Maral ukamizni to'ylarga xush keldingiz. Aramizda sevgili sayın Türk misafirlerimiz var. Düğünümüze, çiftlerimize düğüne hoş geldiniz diyoruz arkadaşlarımız. Bugün yig'ilishga kechamizning shahzodasi, malikasi, bugun hamma xursand bo'lib, Turkiya davlatining İstanbul shahrining eng bir go'zal düğün salonlarining biri Sefa düğün salonlariga ikkala yosh nikoh kechasini banan ko'rganga hamma shoyat muxlis bo'lib aziz do'stlar. Keling davlat tomoshamizni davom etib, ko'nglimizga o'tgan ikkala yoshni to'y sohnasiga olganmiz. To'y tomoshamizni boshlamazdan shu ukamiz Erkinjon, sizni Marala, Erkin, я вас поздравляю. Bugun kelgan san'atkorlarimiz, do'stlarimiz, ancha-ancha musofirlarimiz nomidan sizlarni tabriklayman. Я вам желаю кавказского долголетия, цыганского веселья, туркменского многодетия и индийской любви. Живите как сказки и не болейте. Вы самая красивая, идеальная пара. И эти аплодисменты от зала. Ваш адрес, молодые. Поздравляю вас. Keling, avval boylarimizni aytadilar, boshqa uyda davlat bo'ladi, hurmatli do'stlar. Bugungi kunimizga yoshlarimizning to'y kechasini ochib deb e'lon etmak uchun shu hurmatli akalarimizning biri Bahodir sizni davlatga chaqiramiz. Va bismillah bilan shu kun shu to'y kechani ochib berasiz. Qolaversa biz programma bilan to'yni davom etamiz. Muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, uzakdan yaqindan gelen misafirlar. Hoş geldiniz Erkincan bilan Maralcan'ın to'yuna. Şimdi ilan edelim. Malumdan tanıştıralım. Bu mazali gaplari qarsoq cho'madinida xushrobat deysiz. O'ziga beramiz. Спасибо. Azizlarimiz, hurmatli do'stlar, shu kun shu to'y tomoshamizga yana bir bor qadam qo'yib qo'ydik. Bugun ancha-anchalarimiz yig'ilib qoldik. Erkinjonning do'stlarlari keldi, jon jigarlari keldi, aka-yu ukalari keldi. Bugun shu Mehron ukam ham otasini yo'qligini bildirmasdan, ona yo'qligini bildirmasdan xizmat qilib turibdi. Shu davramizda o'tan kechalarimiz otasini ruh arvohini qo'llab, shu azizlarimga bir yuz tutishim kerak. To'y qildim, dushmanim keldi. Yaxshi ko'ran, ko'rmaganlarim ham keldi. Otajonim kim edingiz? Yomg'ir yog'ar, yog'ar qor. Qor ostida bir mozor. Mozorlarning birovida meni bechora otam bor. Bo'ylarimni ko'rmagan, to'ylarimni ham ko'rmagan, nabiralar bo'yini ko'rmagan mening aziz otam bor. Keling, aramizdan erib ketgan farzandlari-yu shogirdlarning yuragida yashab yurgan ustozimiz Davron og'amning ruh arvohini shad bu o'rnimizdan turib bir minutlik ko'rishtirib yaratgan Parvardigordan sizdan iltimos qilaman. Salomat bo'linglar, izzat etib o'rningizdan turganingizga rahmat. Ota-onasi dunyodan o'tganlaring joylari jannatda bo'lsin. Ota-onasi oyoqda yurgan bo'lsa, jonlari sog', boshi omon, ilhom umrlaringiz yana bo'lsin. Iloyim sizlar bilan yaxshi kunda tarasinda diydorlashgan Xudo nasib etsin, aziz do'stlar. Shu to'yimizni boshlamazdan shu genç hemşehrilerimize olkışını bıraksın geladi. Shu ovqatlarni pishirgan, tovoqlardan pishirgan oshpazlarimize, Türkmenistan'ın yemeklerini özlegenler uchun, Türkiye devletinde halkın da gecesini gündüz edip xizmatda yurgan Nazira ukam san'atdagi balkonda o'tiribdilar. Jonlaringiz sog' bo'lsin, elingizga güc quvvat, yuragingizga sog'lik. Bugun kameramanlarimiz, fotograflarimiz bor. Endi productionlarimiz просто Baxtiyor ukam. Umidjon bilan bugun sizlarga xizmat qiladi. Lekin Adil ukam bor. Kelin mashina surib, shu Turkiyaning trafiklarida kelin kuyovni biz trafik yo'lidan surib xizmat qilgan. Uka sana ham million million rahmat eshittiraman. Shu karnachi yigitlarimiz bor. Shu O'zbekda bordi. Bu insonlarning Turkmanda va xursand bo'ling aziz do'stlarimiz. Karnachi yigitlarimiz shu Baxtiyor Rustamjon. Karnay shou ham bo'ladi bugun xudo xolasa. Karnay shou ham tomosha qilasizlar. Sizlarga rahmat. Shu Mansurjon Saparov gapni o'ziga munosib bo'lgan sazandalari bilan. Shu kuyovni o'zidan bir taklif tushdi. Shunda Erkin ukamdan taklif tushdi, Merdondan tushdi. Meni bir yaxshi ko'ran ukam bor, Murodjon. Shu Avezovlar tuxumida to'y bo'lsa xizmatini edamiz. Shu otam uchun bir qo'shiq aytib bersangiz, otam uchun bir she'r aytib bersangiz deb iltimos qildilar, shuni aytib beramiz. Yazmog'i ham og'ir bo'ldi, aytmog'i ham juda og'ir keladi azizlarimiz. O'zimiz ham yetmaklikdan katta bo'lib turibmiz. Axtarsak ham, o'zlasak ham yo'q aziz do'stlar. Shu kuyovni xohishi bo'yicha shuni yerine yetirib beramiz. Bugun katta ko'chadan o'tolmayman otajon. Sizni so'rab qolsalar aytolmayman otajon. Mehringizga zor etib bizni tashlab ketdingiz. Uyimizning yagona shamchirog'i edingiz. Sizni ham ko'p ko'ribdim. Dunyo o'zi dor ekan. Men bechora bolangiz peshonasi sho'r ekan. Omad kelsa boshimga kimdan duo so'rayman? Ko'zlarimda yosh bilan rasmingizga qarayman. Do'stlaringiz ham holim so'rar, ko'rishganda boshim silab yalvoraman. Ortga qo'yding, otajonim, yo'qsiz endi. Boshim qo'yib, sog'inchlarim bag'rim o'yib, alamlardan ketdim to'yib, otajonim yo'qsiz endi. Armonlarga boshim qo'yib, sog'inchlarim bag'rim o'yib, alamlardan ketdim to'yib, otajonim yo'qsiz endi. Dunyo sizga tor bo'lganda, g'am tashvishlar bor bo'lganda, bizlar sizga zor bo'lganda, otajonim yo'qsiz endi. Dunyo sizga tor bo'lganda, g'am tashvishlar bor bo'lganda, bizlar sizga zor bo'lganda, otajonim yo'qsiz endi. Endi sizni ko'rmaymiz, tunda o'g'il qizingiz qo'shilishib yig'laymiz. Qilsak to'yu tomosha, endi sizni ko'rmaymiz, tunda o'g'il qizingiz qo'shilishib yig'laymiz. Dunyo sizga tor bo'lganda, g'am tashvishlar bor bo'lganda, bizlar sizga zor bo'lganda, otajonim yo'qsiz endi. Dunyo sizga tor bo'lganda, g'am tashvishlar bor bo'lganda, bizlar sizga zor bo'lganda, otajonim yo'qsiz endi. Bizlar sizga zor. bo'lganda, otajonim yo'qsiz endi, bizlar sizga zor bo'lganda. Otajonim yo'qsiz endi. Salomat bo'linglar. Ukalarimizlarga o'tirishga ruxsat qilamiz. Iloyim jonlari estalari sog' bo'lsin. Erkinjon shu otama bermagan yorsa, Alloh sizga bersin. Farzandlaringiz ko'p bo'lsin. Bugun bo'yingizni, to'yingizni ko'ran bo'lsak, shu 9 oy, 9 kundan ilonroq, shugan ilot bilan beshikka kelgan Xudo nasib etsin. Ukalar o'tirishga ruxsat qilamiz, o'tiring. Charchamanglar. Shu to'yimizni boshini hijronlar bilan davom etamiz. Ustozimiz ko'p-ko'p san'atkorlarga san'atning bosaqonasini ko'rsatan shu Davron akamning to'ylarda xalqining xizmatida yurib aytan qo'shiqlardan bir ikki parcha shu Mansurbek aytib bersin deb rijo etdilar. Shu Mansurbek shu ustoz ko'p yil xalqqa xizmat etgan shu Davron akamning qo'shiqlaridan ikki parcha bilan Mansurbek to'yini davom etadi. Marhamat kutib qo'yasiz. Marhamat. Shu yerda xahishlar uchun davom ettirib boramiz ikki qo'shiqni. Do'stlar bir dilbari jonu jahonim bor mana. Orzi gul qomati sarvi davonim bor mana. Furqatinda ro'zi shab oy pulonim bor mana. Oh kim oshiq dahonim tonim bor mana. So'zi ishqida basida oynanim bor mana. Har xiyobon quncha jonim va o'tlarni solar. Urushmay jonim uzilur vaqti umrim qisqalar. Toqati sabrim tugab armon to'la ko'nglim qolar. Ishvalab zoyir qilib andiq jonimni olar. Va nazoru dilbari nomehribonim bor mana. Kelsa do'st ko'payar, dasturxonda do'st ko'payar. Omad kelsa do'st ko'payar, sen haqingda do'st ko'payar. Ketsa kamu ko'z ko'payar, ketsa kamu ko'z ko'payar. Chin do'st qani, chin yor qani, do'stman degan avyor qani. Chin do'st qani, chin yor qani, do'stman degan avyor qani. Chin yor qani, do'stman degan avyor qani. Chin do'st qani, chin yor qani, do'stman degan avyor qani. Chin do'st qani, chin yor qani, do'stman degan avyor qani. Qochgan do'st yo'llarimni, kelma ulug' sonlarimni. Qochgan do'st yo'llarimni, kelma ulug' sonlarimni. Qo'limni tart qo'llarimdan, qo'limni tart qo'llarimdan. Chin do'st qani, chin yor qani, do'stman degan avyor qani. Chin do'st qani, chin yor qani, do'stman degan avyor qani. Chin do'st qani, chin yor qani. Rahmat, davom ettiramiz. Keling, kuyov, baxtli bo'linglar. Yakasına bağlı boş ya, cehek çekip. Dostlarım, uyumak olum, levan. kechdi bu yurak. Ishonaver sendan o'zga hammasidan kechdi bu yurak. Bu deganim unga faqat latobat birgina sen keraksan, sen kerak. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun kun emas, sokin tun tun emas. Men endi bilmas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Mana yana devonaman, sensizlikdan ko'p holim xarob. Mana yana ichkim keldi, qo'llaringdan ichilgan sharob. Hech kimda yo'q bu yuzdagi, bu ko'zdagi nurli bu oftob. Sen men uchun hayotimda bir men bilgan sevgi degan o'qilmagan sirli bir kitob. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun kun emas, sokin tun tun emas. Men endi bilmas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Ey rahmat, davom ettiramiz yana qo'shiqni. Barcha aytyapman ishlab. Geldim seni sorap, sorap yine bilim ok soğap, soğap bol sevgimi sever. Men sensiz olmanın yeke sever. Seni sorap, sorap yine bilim ok soğap, soğap bol sevgimi sever. Men sensiz olmanın yeke sever. Tüyüm ok deysemem sen inanma, diyen olayım ben kaharıma. Ya da yaparsan parasın, gel ya yanına, düşünmeler sen bana. Geldim seni sorap, sorap yine bile bok soğap, soğap boş sevgimi sever. Men sensiz olmanın yeke sever. Seni sorap, sorap yine bile bok soğap, soğap boş sevgimi sever. Men sensiz olmanın yeke. Ko'nglida balki o'zi Majnunman bo'lsa Layli. Şurada adashmasam, şu Maral ukamning patronlarning ajalasi bayan. Bu takıyı alamızdan müzikanı saqladik. Müzikamiz davom etadi, Xudo xolasa. Hozirlikcha Maral Erkin akam sizlarni o'rtada taklif edaman. Sevgili sahip misafirlerimiz, Türkiye'nin Türkmenleri, damadı geleni takıyı alacağım. Takılarımız, en büyüklerimiz anne babalarımızdan başlayacak arkadaşlar. Takıyı alacağız. Herkes davet ediyorum. Damat gelin biraz orta alalım. Rica ederim. Gelin, gelin, gelin. Burada kalacaksınız. Şimdi şurada açım gerek. Fatma hala. Gelin, gelin kalacağım, gelin. Şurada Merdan. Merdan gel ukam, gel. Kur'angül hala, olayinga. Sizlar ham keling, sestra kelinglar. Shu gün Türkiye devletinde ata-onasini yo'qligini bildirmezden bir zo'r etib to'y berib turibsizlar. To'ylar mübarek bo'lsin. Şurada adashmasam shu Ganja akama, Ayjamol opama giyo'lari mübarek bo'lsin. Qudochilig'i ming emas, millionlarcha qolsin. Sizlar bir tabriklab, ham onasi, ham otasi bo'lib taqining boshini sizlar boshab qo'yasiz. Undan keyin misafirlar rica ederim, sıra sıradan geleceksiniz. Kameramanlarni fotograflar foto çekecek. Şurada bir pastra edip qo'yinglar, xalalar. Salam aleyküm əziz mehmanlar. Mən Maral qızımın xalası. Qızların qızım oğlu balıqlı olurlar, balıqlı taxtlı olurlar. Ömür boyu gülər yüzümüzlər solmasın. Həmişə gül oynab yürürlər, Xuday canım. Həmişə öylərimizə toya dəb gələrisilər. Həmmə mehmanlarımıza mənim rəhmətlimiz, sazandalarımıza həm rəhmətlimiz xidmət edib otururlar. Hoş geldiniz toyumuza. Değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün oğlumuz Erkin'in, kendimiz Maral'ın mutlu günleri. Bu mutlu günümüzde bize zaman ayırdığımız için teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Oğlumuz bilen gelinimize de Allah mutluluğunu daim eylesin inşallah. Allah bir yastıkta kocasın. Allah bahtiyar mesut etsin inşallah. Analarına babasına vefalı, saygılı gelin güyü olsunlar. Önümüzdeki yılda da beşik toylarında oturmaya da Allah nasip etsin inşallah. Kardeşime de, Ataorun'da duran Murad'a da, gelinimiz Ole'ye da yeni gelinimiz mübarek olsun inşallah. Damada, kudalara da damat mübarek olsun. Allah utandırmasın inşallah. Hepimize toylar mübarek olsun. Hoş gelmişler misafirlerimiz. Yaşlar sizlere baxt, sağlık, uzak ömürler verip diləyəm. Xudaycan həmişə şunu tək, en yaman günü şunu tək olsun. Gülər yüzləriniz hiç həmsi olmasın. Aycıya, gənciyə, gel, toylar mübarek olsun, giyov mübarek olsun, Zoya bayam, gelin mübarek olsun. Xudaycan ikisi hem qoşağını bilen qoşa karısılar, baxtlı taxtlı olsunlar. Şuların baxtına quvonib yaşamak üzere hemmemize müyesser etsin. Spasibo, что вы пришли. Salamat bo'ling. Endi anne babası, anne babaları siz bugün sizler takını başını takacaksınız. Bir de ailesinden Mercin Doğan canının tilla doğanaga tilla sürprizleri var ekan. Sizler takıp koyasınız. Özgür Bey rica ederim takı şarkılarını istiyoruz. Takılarımız devam ediyor. Rica ederim. Gelin gelin kardeşlerimiz. Bahtiyar Rubican, rica ederim, rica anne babaları, yani anne babası gibi yani enişteleri, teyzeleri, kardeşleri. Gel arkadaşlarımız, aramıza sevgili sayın Türk misafirlerimizi size takıya davet ediyorum. Rica ederim gelin, sıra sıradan geleceksiniz. Thank you. Dostlarımız, sevgili misafirlerimiz, rica ederim acelemiz yok. Yani kalabalık etmeyin, rica ederim. Sıra sıradan gelin, foto çekeceğiz. Özür diliyorum. Gelin gelin kardeşlerimiz. Emmesine, halasına, dayısına, kardeşine salam emez, hemmenize общий salam. Kıstıraman degenler, takaya katlaşaman degenler, gelin ağaylar. Hemmenize tek tekten salam veremen desem bir yarım saat ödedi. Özür, gelinler gelin. Hemmeler görsün, kalabalık etmek rica ederim. Rica. Kardeşlerinden, gelinimizin, çiftlerimizin kardeşlerinden rica ediyorlar, rica ederim. Yani evet, tek sıraya düzülün, rica ederim. Kardeşlerim, sizi, takımınızı görüyorlar, bakıyorlar, rica ederim. Özgür, devam ediyoruz. Rica ederim. Yani acelemiz var biraz. Çalışalım. Поехали дальше. Gelin gelin kardeşler, gelin dostlar. Друзья. Hala biraz acele etmeyin halacan. Biraz acele etmeyin rica ederim. O sırada düşürüp koysunlar. Özgür şarkıyla devam ederiz. Kanka rica ederim. Şöyle şey, teyzesi var. Gel gelin teyze gelin. Siz de gelin. Siz de gelin. Siz de gelin, takı takın. Foto çekeceksiniz kardeşim, rica ederim. Özür diliyorum. Tushuntiring, gastronom o'chiradigandak. Nona o'chiradigandak turinglar, xohish. Kelinglar, keling. Хорошо объясняю. Такое ощущение, как будто очередь за хлебом. Один за другим, пожалуйста, дорогие друзья. Zargaring magazindan o'chiradigandak. Но bizada bunaqa probka bo'lmaydi. Хорошо живем. Gelin, gelin, gelin dostlar, gelinglar. Zaman almanglar, rica ederim. Düşen pulni kissasidan sotib turaveringlar, davom etamiz. Bola Merjan katta to'ydan o'tirasan mana. Bankamada o'chiradigan ekanmish. Taganma. Siz ham o'chiringiz yetib berdi. Qatnashing, qatnashing. Suratga tushib qo'yinglar, мощно, сочно, точно bo'lsin bitta foto chaking. Albom uchun. Kameraga qarang. Ay, молодцы. Keling, davom etamiz. Молодцы. Работаем, работаем, ритмично. Да, usta rica ederim, acelemiz var. Hızlı hızlı çalışacağız. Qatnashchilar, Bobojon ukam qizlardan so'ng kifoya qilib. Keling, keling sizlar, keling qatnashinglar. Молодец, kelinglar, отдельно kiyov, отдельно qistirjaklar, ikki bo'lib kelinglar. Молодцы, давайте. Arkadaşlarımız, takılarımız bitecek. Dakika sonuna geldi. Herkes davet ediyorum. İzzetcan Media Production. Bankamanın son koçunda kalıp gitti. Katlaşım var. Davet ediyorum sana. İşim bilen beraber gelin. Shuncha mehmoni bor ekan, o'tirmakdan xordingiz, o'tirmakdan yoruldingiz o'xshaydi. Balkondagilaring sasi eshitilmaydi, balkon. Acelemiz var, rica ederim. İki tane misafirimiz kalan ekan, bundan keyin karnay shou bo'lacak. Gelin gelin kardeşler, gelin. Acelede durmam mı çabuk? Çok misafir var. Takılarımız devam ediyor. Herkes davet ediyorum. Katlaşımlar. Kana gelenin dügeneleri mi ben okşadım? Patruşka. Doğanın dostu olsa yaxşı. Kelinimizin dügenleri var ekan. Dügenler kampanyası. Девушки, присоединяйтесь. Kameramanlarımız, fotoğraflar, rica ederim. Hızlı hızlı çalışalım. Gelin gelin девушки, присоединяйтесь. Dügeneler, dostlar компаниясы, друзья, коллеги, подружки, друзья семьи, присоединяйтесь. Молодцы, давайте продолжаем. Qatnashing, qatnashing og'aylarimiz, so'ngina keldi takımız. Молодцы, давайте продолжаем. Sog'lom bo'linglar, rahmat. Молодцы. Takılarımız bitmiş. Bitmemiş. Devam edeceğiz. Huzur. Sonuna gelmiş, rica ederim kardeşim. Zar kadrını zergerler biledir. Bravo. Gördünüz mü kızlar, yiğitler sarı takımıza serger kardeş yaptı. Молодцы, bravo. Продолжаем. Acelemiz var. Gelin dostlarımız, baybaçeler, Türkmenistan'ın baybaçeleri, hiçten geç yaxşı. Qatnashinglar, takımız bitecek. Молодцы. У меня волосы зря не посидели. Молодцы, kelinglar azizlar, video takılarımız bitmiş. Bitmegen. İki misafirimiz var. Rica ederim, gelin gelin. Молодцы. Erkening Maralan Türkiye'de muncha tanış bilişi var ekan, muncha odam qatnashib turibdi. Молодцы, спасибо. Bitti mi? Молодцы. Sonuna gelmiş. Teşekkür ederim. Молодцы. Bravo. Yine bir kameraya bakın. Спасибо. Endi Merjan, rica ederim, damadı gelin biraz kenara alın, kenara alın, takılarını alın. İtak azizlerimiz, yine bir bana davramiz davam etadi, muzikantlarimiz ancha. Siz durasiz. Tamam, naparnik tapı gelinchangiz bir pauza bo'lsin. Force major. Şurada. Tamam Merjan. Bularning bo'yindagilarni olamiz, so'ng sizning bo'yindagilarni olamiz, tamam mı? Tamam, sıkıntı yok. Keling endi azizlarimiz, hurmatli mehmonlarimiz, to'yimizni hijron bilan davom etmazdan Turkiya davlatida İstanbul shahrida xalqim yurtim xizmatida yurganlar yigitlarimiz Karnay Show sizlar uchun. Поехали! Taganovlara salom. Qani, Karnay Show izidan Mansurjon to'ylarni bir mochinatib muborakbod etib qo'yamiz. Ketdik esa. Поехали. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, do'stlar. Erkinjon to'ylar muborak bo'lsin. Yalim bilan qo'sha qarang. Zoya opayam to'ylar muborak bo'lsin. Bizlarning filmimizdan geldi içeride Muratcan sana to'ylar muborak bo'lsin. İki yaşlar baxtli bo'lsin. Bu yil Hasan Osmonoğlu bo'lsin. Bu to'ylar muborak bo'lsin. Bu içerisinde. Qani barobar chalishamiz. Ketdi qarsoqlar bilan. Ay, молодцы, видно. Hammangizni tomosha olamiz. To'ylaringiz muborak bo'lsin.